Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin harbiy xizmatga chaqiriq to'g'risidagi farmonni imzoladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Rossiya fuqarolarini kuzgi muddatli harbiy xizmatga chaqirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjat huquqiy axborotning rasmiy portalida e'lon qilingan. 2022 yil 1 noyabrdan 31 dekabrgacha Rossiya Federatsiyasining 18 yoshdan 27 yoshgacha bo'lgan zaxirada bo'lmagan va muddatli harbiy xizmatga chaqirilishi kerak bo'lgan fuqarolardan 120 ming kishi harbiy xizmatga chaqirishi 2022 Akalar, bugundan boshlab minaksidirni ko'rib turibsizlar, simetradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optim oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan tabletkalar bo'ladi. Mana bu kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriazda bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda bir oy davomida yo'qotadigan shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotadigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi videoni pastda nomer qoldiraman optimga ham ishlaymiz 10tadan ko'p bo'lik va bundan da arzon qilib beramiz. 2-yil 1 noyabrdan 31 dekabrga qadar bo'lgan muddatda amalga oshirilsin deyiladi xabarda. Shu bilan birga xizmat muddati tugalganlarni muddatli harbiy xizmatdan bo'shatish 1 oktyabrdan boshlab amalga oshirilishi kerakligini qayd etgan. Bosh shtabda ta'kidlanishicha harbiy xizmatga chaqirilgan fuqarolar Ukrainada maxsus harbiy operatsiyaga jalb etilmaydi. Xizmat muddati tugagan barcha chaqiruvchilar esa o'z vaqtida xizmatdan bo'shatiladi va yashash joylariga jo'natiladi. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu mamlakatda 21 sentyabr kuni e'lon qilingan qisman safarbarlik chaqiruvchilarga taalluqli emasligini aytmoqda. Ma'lumot uchun o'tgan bahorgi chaqiruv davrida 134 ming kishi harbiy xizmatga qabul qilingan edi. O'tgan yilning kuzida esa 127 ming kishi armiyaga chaqirilgan.